Assalomu alaykum, Amerika ovozi muxlislari, siz xalqaro hayot kundalik dasturining 17-iyun soni bilan tanishyapsiz. Dasturimizdan o'rin olgan lavhalar bilan tanishing. Isroil armiyasi G'azoga gumanitar yordam kirishi uchun kunduz kuni taktik tanaffus joriy etilishi haqida ma'lum qildi. Isroil mudofaa kuchlari dam olish kunlari Hamas infratuzilmasiga tegishli joyda reyd o'tkazib, ko'p miqdorda qurol qo'lga kiritilganini bildirdi. 9 oydan beri davom etayotgan mojaroning keti ko'rinmaydi. Shu davr mobaynida Isroil 37 mingdan ortiq falastinlikni o'ldirgan. BMT G'azoda ochlik xavfi haqida ogohlantirar ekan, sahar soat 5 dan 16:00 gacha e'lon qilinayotgan taktik tanaffus gumanitar yordamni sektorga o'tkazishda qo'l kelishini ta'kidlayapti. Here we have really a protection. Tinch aholini himoya qilishda, unga toza suv yetkazishda, sanitariya holatini ta'minlashda ofat bilan yuzlashyapmiz. Odamlar ko'chada, sohil bo'yida, palatkalarda tunashmoqda. Oqa va suvlar daryo bo'lib oqyapti, deydi BMTning jahon oziq-ovqat dasturi vakili Karl Skau. 15-iyun kuni Hamasning Rafah shahrida Isroil qo'shinlariga hujumida 8 yahudiy askar o'lgan. Hamas ular o'tirgan bronetransportyor yo'lga o'rnatilgan minaga duch kelganini da'vo qiladi. Isroil esa harbiy mashinaga tankka qarshi raketa tekkanini va hatto transportdagi portlovchi moddalar detonatsiya bo'lishi mumkinligini taxmin qilmoqda. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu voqeani vatanni himoya qilishga qaratilgan adolat urushning badali deb atadi. Hamasni yo'q qilishga qayta so'z berdi. Isroilda esa har dam olish kunlari bo'lgani kabi xalq yana ko'chaga chiqib, Netanyahu va uning hukumatiga qarshi namoyish qildi. Garovdagi vatandoshlarini ozod etish uchun Hamas bilan kelishishga chaqirdi. Dushanba kuni Quddusda maktab o'quvchilari ham darsdan erta chiqib namoyishda qatnashdi. Shu kuni Netanyahu 6 siyosatchidan iborat urush mahkamasini tarqatishga qaror qildi. O'tgan hafta iste'fodagi general va sobiq mudofaa vaziri Benny Gantz hamda qonunchi Gadi Eisenkot mahkamani tark etishi ketidan shunday bo'lishi kutilgan edi. Netanyahu endi G'azodagi harbiy amaliyotga doir masalalarni torroq doirada. Mudofaa vaziri Yoav Gallant va strategik masalalar vaziri Ron Dermer bilan muhokama qilishi aytilmoqda. Hafta oxirida Shvetsiyaning Burgenstock oromgohida Ukraina tashabbusi bilan 2 kunlik xalqaro tinchlik sammiti o'tkazildi. 90 dan ortiq mamlakat vakillari ishtirokidagi anjuman yakunida qabul qilingan bayonotni 12 ta davlat, jumladan Meksika, Armaniston, Saudiya Arabistoni va Hindiston delegatsiyalari imzolashdan bosh tortdi. Saudiya tashqi ishlar vaziri Faysal bin Farhon Al Saud tinchlik muzokaralaridan natija chiqishi uchun jarayonga Rossiyani ham jalb etish kerakligini aytdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 2-chi sammitda Rossiya vakillari ishtirok etishi ehtimolini tilga oldi. Navbatdagi anjuman qachon bo'lishi aniq emas. Unga mezbonlik qilishga nomzodlar Saudiya Arabistoni va yana Shvetsiyariya. Yes, I guess it is conceivable. Keyingi anjumanni AQShdagi saylovdan oldin o'tkazsak bo'ladi. Bu tashkilotchi davlatlar va yirik mamlakatlarga havola, deydi Shvetsiyariya tashqi ishlar vaziri Ignatio Cassius. Kreml Burgenstock sammitini jiddiy qabul qilmasligini bildirgan. Prezident Vladimir Putinning 14-iyun kuni tinchlik bo'yicha qilgan shartlariga ishora qilmoqda. Unda Ukrainaga Rossiya o'ziga qo'shib olgan 4 viloyatdan harbiylarini olib chiqish, NATOga a'zo bo'lmaslik haqida kafolat berish kabi talablar qo'yilgan. Ukraina va uning g'arbdagi hamkorlari Putinning shartlarini rad etdi. Rossiyani Ukraina hududiy daxlsizligini hurmat qilishga chaqirdi. And I think that the next conference keyingi anjuman Rossiya ishtirokisiz o'tmasligi kerak. Dushman bilan muloqot qilish zarur. Tinchlik muzokaralarida faqat hamfikr davlatlar bo'lishi kerak emas, dedi Sloveniya prezidenti Natasha Pirs-Musar.
Sammitda Xitoy ham qatnashmadi. Uning yakuniy bayonot matnida Zaporojyedagi atom elektrostansiyasi nazoratini va Azov dengizi portlarini Ukrainaga qaytarish da'vatlari bitilgan. Stansiya ham portlar ham hozir Rossiya nazoratida. Kreml anjuman yakunini izohlarkan uning natijasi ahamiyatsiz, tadbirning o'zi esa behuda ekanini bildirdi. Agar muloqot samarasi haqida gapiradigan bo'lsak, u nol. Unga obyektiv va subyektiv baho berish mumkin, ammo samara haqida gapirishga hojat yo'q. Rossiya ishtirokisiz bu kabi tadbirlarning behudaligi ayon bo'ldi. Bu haqda anjumanda qatnashgan ayrim ishtirokchilar ham fikr bildirdi, deydi Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskov. Rossiya rahbari 18 iyun kuni Shimoliy Koreyada bo'ladi. Putin so'nggi bor bu mamlakatga 2000 yil iyulida borgan. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen Un esa o'tgan yil sentyabrda Rossiyada bo'lgan. Ayrim kuzatuvchilar tashrif chog'ida ikki tomonlama aloqalardan tashqari harbiy hamkorlikni kuchaytirish xususida ham gap ketishini taxmin qilmoqda. Janubiy Koreya mudofa vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, Pinyan Ukrainada o'q-dori yetishmovchiligi bilan yuzlashayotgan Rossiyani 100 minglab snaryad bilan ta'minlayapti. Putin harbiy yordamni oshirishni so'rashi kutilmoqda. Kaliforniya shtatining Xantington-Bich shahrida saylovchilardan ovoz berishdan oldin shaxsini tasdiqlovchi guvohnoma ko'rsatishni talab qiluvchi qonun qabul qilindi. Shahar meri Greysi Vandermark fuqarolar saylov halol bo'lishini talab qilayotganini aytadi. You can't even go see your doctor. Shifokorga ko'rinishdan oldin guvohnomangizni ko'rsatishingiz kerak. Saylov tizimi mamlakatimiz uchun muhimdir. Har bir qilayotgan ishimizni biz saylaydigan siyosatchilar belgilaydi. Hayotimizni belgilashadi, qonunlar yaratishadi. Saylov halolligini ta'minlashni istaymiz, deydi hokima. Respublikachilardan prezidentlikka nomzod Donald Tramp yaqinda Arizona shtatidagi chiqishida prezident Jo Baydenni muhojirlar noyabrda unga ovoz berishi uchun ularga Meksika bilan chegaradan o'tishga ruxsat berayotganlikda aybladi. Kimdir ular buni nima uchun qilishayotganini tushuntirib berishi kerak, balki ovoz olish uchundir, dedi Tramp. Uning tanqidchilari fuqaro bo'lmaganlar saylovda katta sonda ovoz bergani haqidagi da'volarga isbot yo'qligini aytadi. Aksariyat joylarda ovoz berishdan oldin fuqaro saylov uchastkasida hujjat ko'rsatadi, ammo qonun ulardan buni talab qilmaydi. Huntington Beach kengashining a'zosi Den Kalmik shahar qabul qilgan qonunni qo'llab-quvvatladi. Atlamaydi. Shaharda konservativ kayfiyat kuchayayotganini aytadi. Saylovchining ID kartasi saylov uchastkasida kerak bo'ladi. Ammo so'nggi saylovda shaharlik saylovchining 15%igina uchastkada ovoz bergan. Qanday muammoni hal qilmoqchimiz? Uchastkaga kelib ovoz bermoqchi bo'lgan 1000 kishi uchun hal qilishga harakat qilyapmizmi? Masalaga siyosiy tus berilayotganidan dalolat bu. Hal qilinadigan muammoning o'zi yo'q bu yerda, dedi Kalmik. Kaliforniya shtati Huntington-Bich shahrini shtat konstitutsiyasini buzganlikda ayblab sudga berdi. Shtat bosh prokurori Rob Bontaning aytishicha, qoida kam daromadli, rangli, yosh-u qari va nogiron saylovchilarga salbiy ta'sir qiladi. Biroq mahalliy kafe egasi Charlie Zablach ovoz berishda hujjat ko'rsatish talabiga qarshi emas. Odam kambag'al bo'lgani bilan haydovchilik guvohnomasi yo'q yoki uni ololmaydi degani emas, deydi u. Oakview Communidad Huntington Beach'da ijtimoiy, madaniy, iqtisodiy va tibbiy kamchiliklarni bartaraf etishni o'ziga maqsad qilgan nodavlat tashkilot. Uning asoschisi Oscar Rodriguez'ning aytishicha, qabul qilingan qonun kam daromadli mahallalarda yashovchi saylovchilarni ovoz berish fikridan qaytarishi mumkin. You're confusing people. Odamlarni chalg'itishyapti. Ular o'zi saylovda faol emas, chunki bolaga qarash kerak, bir necha ishda ishlash kerak. Kimdir tizimga ishonmaydi. Endi ulardan ovoz berishdan oldin hujjat talab qilsangiz, chalkashlik vujudga kelib, odamlar ovoz berishga chiqmasligi mumkin, dedi Rodriguez. Shahar rahbariyati shtat mutasaddilari bilan so'nggi o'zgarish bo'yicha tortishishga tayyor, biroq sud ishi uzoqqa cho'zilib, hukm
noyabrda bo'ladigan saylovdan so'ng e'lon qilinishi mumkin. Demak, bu yilgi saylov shtat qonuniga javob berishi kerak bo'ladi. Aziz muxlislar, siz xalqaro hayot dasturining 17-iyun soni bilan tanishdingiz. Sizlar bilan ertaga ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.